Zahiriddin Muhammad Bobur haqida 10 haqiqat. Zahiriddin Muhammad Bobur 1483 yili Andijonda tug'ilib, 1530 yili Agrada vafot etgan. Zahiriddin Muhammad Bobur dov yurakligi va jasurligi bois Bobur, ya'ni sher laqabini olgan. Bobur 12 yoshida valiahd sifatida Farg'ona taxtiga o'tirgan. Bobur 1526 yilda o'zining 12 minglik askari bilan Hindiston sultoni Ibrohim Lodining 100 ming kishilik qo'shini ustidan zafar qozongan. Boburning masnaviy tarzda yozilgan Mubayyin asari islom huquqshunosligi va shariat asoslariga doir muhim manba hisoblanadi. Bobur nomi 1500 ga yaqin tarixiy shaxs hamda hayvonot va o'simliklar olamiga doir yuzlab nodir ma'lumotlarni o'zida mujassam etgan qomusiy asar bo'lib, 20 dan ortiq tilga tarjima qilingan. Boburning mumtoz adabiyotshunoslik qoidalariga bag'ishlangan Aruz risolasida 537 ta she'r haqida so'z borgan. Bobur juda katta olimligi barobarida yirik san'atkor ham bo'lgan. U Qur'oni Karimni o'zi ishlab chiqqan xatti Boburiy alifbosida ko'chirgan. Bobur va uning avlodlari Hindistonda 332 yil davomida hukmronlik qilgan. Biz o'zbek xalqi Zahiriddin Muhammad Boburning avlodlarimiz.